Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga ikkita mansardni ko'rsatib o'taman. Mansardlarimiz mikroyon territoriyasida joylashgan. Mana shu domda. Orientirimiz bolalar bolnitsasi. Yo'ldan mana 3-chi dom. Mana shu tomon mikrorayon. Aziz dostlar, 6-chi qavatga ham ko'tarildik. Mana bu yerda ikkita kvartiramizni hozir obzor qilib o'tamiz sizga. Bu kvartiralarimiz mansard. Biri remont, biri korobka. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi bo'lib remontligini obzor qilamiz. Mana patologlari 370, bir xoshkan patolog. Oyoqdagi kafel bo'lgan. Kirganingizda shunday o'ng qo'lda garderobni keyin esa sanuzelimiz, hamam tuvalet. Remontni bo'lgan, chala ishlari ozroq bor. Marhamat. Bu yerda patologimiz qishiqroq, tiks emas. Keyingi xonamiz kattalar yotoqxonasi. Moysha bo'y qilingan. Yuqorida konteyner joyi tashlangan. To'g'rida esa televizorning joyi ham bor. Uzun derazasi bor. Keyingi xonamiz bu kuxna bo'ladi. Kuxnamiz patologlari standart. Chopli poli sistemalari, shlanglari tashlangan. Faqat ustunovka qilib olish kerak. U yerda gazni turbasi. Oyoqdagi parket qilingan. Keyingi xonamiz bolalar yotoqxonasi. Bu yerdan ham patologlari no standart. Oyoqdagi parket qilingan. Aboylarimiz moyishi. Buni ham o'zining alohida derazasi bor. Marhamat. Bolalar yotoqxonasidan ham televizor joyi tashlangan. Konteynerda joyi bor. Bu kvartiramiz mikrorayon hududida joylashgan. Orientirimiz bolnitsa, bolalar bolnitsasi. Kadastri bor, kadastr hujjatlari joyida. Kvartiramizning narxi $29,000. Yana savdosi bor. Bu 3 xonali kvartira, 3 xonali mansard kvartira. Bu uyimiz naqdga va rassrochka asosida ham sotiladi. Boshida 10 mingini berasiz, 10 ming dollarini so'g'in, qolganini 12 oy mobaynida oyma-oy to'lab ketish imkoniyati ham bor. Moshin bo'lsa, agar moshin bilan ham barter qilinadi va qolgan razhnitsasini so'g'in kelishib to'lab ketish imkoniyatlari ham bor. Hozir sizga ikkinchi yana kvartiramizni ko'rsatib o'tamiz. Bu ham mansard, faqat remontsiz. 31-chi kvartiramiz. Kirganingizdan prixoshkamiz, mana shunaqa. Bu ham xuddi shunday kirganingizdan chap qo'lda kladovka qilingan, tualet alohida va hammom alohida. Bu yerda zal. Katta zal. Bu yerda ikkita spalni xonasi, deraza fortishkalari bor, bu deraza emas, fortishka. Mana uyimiz g'ishtdan terilgan, g'isht bilan bo'lingan.
pinoblok emas. Bir esa kuhnyamız. Kuhnyamız da hut şunday fortishka ham bor. Mana oyoqdagi choplu pol sistemali shranglar tashlangan, san texnika bo'lgan. Faqatgina elektrik ishlari qilinib va malyarka ishini boshlasa ham bo'ladi. Bu kvartira ham xuddi shunday sotuvda, naqdga va rassochka asosida sotiladi. Naqdga 21 ming dollardan savdosi bor. Rassochkaga kelishiladi. Xuddi shunday 10 ming dollar beriladi va qolganini shu 1 yil davomida oyma-oy to'lab ketish imkoniyatlari ham bor. Agar bu kvartiralar sizga ma'qul bo'lsa, aziz do'stlar, biz bilan bog'laning. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling.